Senior va Signorita do'konlar tarmog'ida keng assortimentdagi chinni buyumlar. Artel xalq tanlovi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, Zo'r TV kanali muxlislari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimizdan baxt xursandmiz. Oshxona qirollari ko'rsatuvi yana xonadoningizda aziz mehmoni. Ana shu oshxona qirollari ko'rsatuvini barcha ijodkorlar nomidan hammalaringizni ajoyib bayram, hayit bayram bilan tabriklayman. Yurtimiz gullab yashnayversin. Ana shuni yaxshi kunlarimiz ko'payversin. Yaxshi kuningizga sherik bo'lish hammamizga nasib qilsin. Endi hurmatli azizlar, hurmatli muxlislar, bugun ko'rsatuvimizga biz xalqimizni sevimli san'atkorlar ijodkan taklif qilamiz. Men bu hozir bu ijodkan taklif qilmoqchiman. Bu ijodkor shunaqa chiroyli ijodkorki, men buni ijodidan o'zim ham bahramand bo'laman, oilamiz ham, nafaqat men, nafaqat biz, sizlar ham meni yaxshi ko'rasizlar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz qarshi kelar. Va uning jigar ukalari Xurshid Turdiyev. Assalomu alaykum. Alisher aka, yaxshi keldingizmi? Charchamasdan Xurshidjon. Hayit bayramingiz muborak bo'lsin. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Charchabey. Bugun qo'lingizdan bir shirin taomlar yeymiz endi. Alisher aka, qo'li gul oshpazlarni bitkazsak, menimcha adashmayman. Ya, chiroyli. Adashasizmi? Yo'q, bo'lmasa o'shancha Xurshid olib keldingiz bo'lmasa. Xurshid salomi deyman. Birgalashib. Xalaqit berib turaman. Ha, aka-ukalar, bu ko'proq ishlaydi endi. Siz endi ko'rasiz, qarab turasiz endi. Hozir eskidan to'g'risi jonchalik yaxshi bilmayman, lekin shunaqa ko'rsatuv bahonasi ajoyib emas, eslang bo'lsang. O'rganib olishga. O'rganganman deb. Kamtarlikni qarang, o'zi yaxshi biladi. Uyda taomlar qilib pishiradi, lekin hozir ko'rsatuvga bildirmayaptilarki, men bilmayman, lekin qo'ldan kelgancha bahona qidirib kamtarligim bir chiroyli qislardan bittasi. Salomat bo'ling. Endi sizlarni sherigini yana bir ajoyib san'atkorlar taklif qilamiz. Birlari yosh san'atkor, estradamizni ajoyib yulduzlaridan Umar Shamsiyev hamda Toj guruhining xonandasi Tojiboy Shukurov. Marhamat, kelinglar. Keling, Tojiboy aka, assalomu alaykum. Salomat bo'ling. Ko'rishganimizga baxt tilaymiz. Yaxshi kelibsiz. Umarjon. Umarjon. Yaxshi kelibsizmi? Xush kelibsizlar hammanglar. Ko'rishganimizdan xursandmiz. Agar bizani ko'rsatuvimizni ko'rayotgan bo'lsanglar, bizni ko'rsatuvimizda baholi qudrat ana shu idishlarning ichida nima narsa chiqsa, shu narsadan taom tayyorlanadi. Birinchi bo'lib Alisher, shu xohlagan bir idish tanlasangiz, qaysi birini? Bunisini, bunisini? Yo, bularni oldi turib, endi sizlar tanlashingiz kerak. Siz olib ketishingiz kerak bittasi. Bu yoqdan, bu yoqdan olsangiz, bu yoqdan. Keling. Ha, oling. O'nta, ay, yaxshi. Qani, rozi bo'lasizlar, qani. Qani, joyi qani, Tojiboy aka, ochingchi, qaysi nima bor ekan sizda? Qolganingiz, Umarjon, oching. Yaxshi tarafi bari chapdi bo'ladi. Ha, qani, ko'ringlarchi. Oching hammasi. Chiqaring bu yoqqa, Umar. Ko'k no'xat. Ko'k no'xat yashang. Ko'kat. Ko'k amildor, tez chiqaring. Piyoz. Piyoz, aha. Kartoshka. Kartoshka. Rediska. Aha, yaxshi. Banan. Banan, aha, yaxshi. Bir dona o'zingizga banan. Siz bananni yaxshi ko'rasiz-ku. Olma Tojiboy akangizga. Baqlajon. Balg'al qalampiri. Qodir qalampiri. Qoldiring. Aha. Nima go'sht bu? Qani? Nima ekan? Nima go'sht? To'q, to'q. Qani? Mana. Ha, BD bizning mahsulot. Tovuq qanotlari. Yo'q, qani chiqaring. Ukrop. Xo'p, hurmatli azizlar, endi Alisher Fayzni idishlarini ko'ramiz. Nima bor? Chesnogan bor ekan bir chetida. Sarimsoq yo'q. Sarimsoq. Ha. Qani chiqaring, nima ekan sizlarda? Bu nima ekan bu? Gilos. Gilos. Gilos, ha. Gilos. Kartoshka bor ekan. Kartoshka, ha. Pomidori. Pomidori. Yaxshi. Baqlajon. Baqlajon. Balgar. Balgar qalampiri. Rayhon. Rayhon. Rayhon, senga uylanaman. Go'shangamiz bog' bo'ladi, Rayhon. Ana, ko'kat, piyoz. Ha, olma. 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 Nima bu? Go'sht. Qani? Go'sht. Ana, bu bizning mahsulot qani? Kareykalar. Kareyka. Kareyka. Yaxshi taom bo'ladi. Nima bor ekan? Boldirin, sarimsoq, sarimsoq. Endi hurmatli azizlar, hurmatli san'atkorlarimiz, mana oldinglarda ko'rdinglar nima masala borligini. Ana shu masaladan o'zingiz o'ylab topib, nimada taom tayyorlab berish kerak. Yarim soat ichida. Yarim soat. Vaqt ketdi. Mana bu qo'ng'iroqchamiz bor. Umarjon, birinchi qo'ng'iroqni chalganmisan yoshligingda? Hurmatli azizlar, mana har bir san'atkorlarimiz o'zlarining oldidagi mahsulotlarini terib olishdi, bilib olishdi nimaligini va ish jarayoni boshlandi. Ana endi ko'ramiz, qani Alisher Fayz, Xurshid Turdiyevlar va Tojiboy Shukur, Umar Shamsiyevlar chiroyli nima taom tayyorlasharkan.
Qamara Tacıbay ekem yağ qoyuşdan başladılar qozonga. Başladı. Juda ajoyib. Nima taom tayyorlamoqchisiz Tacıbay ekem? Nom qo'ydinglarmi yo'q, hali qo'ymadinglarmi? Endi o'ylashga ham bo'lsa, anaqa bo'lmayapti. Yo'q. Bir nom qo'yish kerak, antiqa nom bo'lishi kerak. Umar Ajab degan. Umar Ajab. Yo shu Toj Umar Ajab deb so'radi. Yo, Umar Ajab. Umar Ajab. Oke, buyurib turarlar deb. Qolamiz. Voy, Umarjon, qarin, taom nomi ham siz ketdi endi bu yerga. Umar Ajab degan taom. Tojva shukr, taom nomini Umarga berib yubordi. Umar Ajab degan. Ana bu yerda mana Toj xorasi. Xo'sh, jonam boshladi. Alisher faqat qarab mo'ltilab turibdi. Birinchi nazar solinadi yo'q. Nazar, mehr. Mehr. Solinib, keyin yo' solinadi, to'g'rimi? Ha. Bular Umar Ajab degan taom tayyorlashadi. Ma'muriyatimiz boshlaydigan Toj Umar degan taom qilinglar desa, Tojvoy kes. Yo, Umar Ajab degan taom tayyorlayman. Qovut qanatlarini pishirishni boshladi. Umarjon, mana kartochka artyapsiz, baraka toping, juda qoyilman. Buni qayratmoqchi. Ovqat qilish ishtiyoqingiz bormi yo'qmi? Qiziqaman, lekin bo'lmaydi. Qiziqib nima deb qilganmi suydim? Sho'rvami, mashtabami? Moshxo'rdi qilganman. Moshxo'rdi. Moshxo'rdi. O, ajoyib. Men rost yaxshi ko'raman moshxo'rdini. Moshxo'rdi. Madarzar Umar Shamsiyev uyida moshxo'rdi qilgan. Qanaqa chiqdi moshxo'rdi? Zo'r chiqdi, ha? Kichkina tayyorlashlardan ma'lum. Ha, kichkina tayyorlashlardan ma'lum. Artistlardan. Kelin poshi ustam bilan ovqat tayyorlashgan. O'zingiz yaxshi ko'rgan taomingiz nima, Umarjon? Osh. Osh yaxshi ko'rasiz. Yana yaxshi ko'raman. Sho'lani yaxshi ko'raman. Sho'la. Mantini yaxshi ko'raman. O, ana manti, sho'la. O'shuncha bo'shashib yurasiz-da, tetik-tetik ovqatlang. Qo'y go'sht, qo'y yog'laridan. Yashay. Endi Tojib akam endi ma'lum endi. Ja, bir boshqa taomni tayyorlaylar. Mana o'zingiz uyda bo'lganingiz, ko'p uyingizda o'tirib turamiz endi. Bir xil paytda qozon qovib qilasiz. Bir. Men borib o'zim kashfal o'qib beraman bir-bir. Aha. Oshda qilamiz, to'g'rimi? O'zingiz uyda bo'lganingizda farzandlaringizdan birgalikda. O, hozir O, hurmatli azizlar, Alisher Fayz urishtirdi. Boshlashdi bular. Birdan bosib olsin qamarasan. Qurishjon, yoni ham o'zi juda beshafqatlik savorasiz-da yoni. Nima vaqt qilmoqchisizlar? Hop, birdaningiz savordingiz hammanasan. Yo, hammasini solganim yo'q hali. Ha, sizni qovurmoqchisiz, to'g'rimi? Ha. Qovurmoqchiman. Men bir narsani tushunganim. Hop. Yo, soldida, keyin azgindan keyin mana iltimos qildim. Yo, hisob berishim kerak. Endi erkak kishining qo'li barakali bo'ladi deganini men tushundim mana shu. Keling bir ochchasa gaplashaylik endi siz bilan. Muxlislar haqiqatda kutyapti-da misol uchun. Bekor kelganimiz yo'q daqqa. To'g'rimi? To'g'risini aytdim. Uyda hech bir marta bo'lsa ham taom tayyorlaganmisiz yo'qmi? Ochig'ini ayting mana kameraga qarab aytganlar muxlislar. Taom tayyorlaganmisiz yo'qmi? To'g'risini aytdim. Choy damlaganman. Tuxum ham qovurmaganmiz. Yo'q. Ya qanday baxtli erkak ekan qarang. Yo, u unda emas, o'zi. Yo, o'zingizda mana vodiylisiz-da, o'zingiz to'g'rimi? Vodiy xalqi erkaklari hammasi taom tayyorlash usta. O'zingiz uyda bo'lganingizda hech bir qiziqmaganmisiz? Bo'sh paytingizda nima qilib ko'ring? Ota bo'lib, yo, sevikli yor bo'lib, endi yoshlikda ko'rganmiz endi mana o'sha yoshlik katta bo'lgansiz, kelgansiz ozod berikka. Taomni qilgansizmi mana misol uchun makaron yeganman qilganlaringiz, makaron qilgansiz o'shanda. Yo, men olib kelganman uni. Siz pishiraymiz, pishirmaganmiz uni. Ana endi mani oldimga o'zim pishirdim deb kelgan shu makaron. Men ustozimdan gaz yoqishni o'rganganman, to'g'ri. Lekin endi ozod akangiz bilasizmi qanaqa taomni tayyorlash bo'ladi? Qo'llari gul, usta, to'g'ri. Lekin o'rganish kerak edi. Endi men kichkinaligimdan buvimlarning erkak toylari bo'lgani uchun unaqa ko'p. Ana xurushni eplayapti, qarang. Xurush ko'proq obishda yashaganmi deyman-da, shu o'xshaganda. Endi bu Ali o'shda yashagandek o'zi mustaqil bo'ladi-yu odam. Endi uni ovqat qilishi bilish ham odamni o'zini bo'lsa kerak-da. Bu ham bir ishtiyoq ishqibozlik shunday. Ha, bu ham bir ishqibozlik. Ha, xurshid, to'g'rimi? Ha. Bu ham uyda o'tirsangiz qilasiz bari taom uyda bo'lganingiz, to'g'rimi? Ha, har doim emas, endi. Ba'zida ham o'zim iltimos qilaman, alohida iltimos qilaman. Yaxshi ovqat qilasiz. Oshni ham yaxshi qiladi. Qara. Demak, Alisher Fayz uyda taom tayyorlamaydi, faqat tayyorini yeydi. Agar kerak bo'lsa ukasini chaqirib, Xurshid osh tayyorlab beradi, tarqatib osh shirin qilar ekan. Bir yeymiz osh bo'lmasa qo'shib qo'yadi-da. Mana Tojib akangizni ko'rdingiz-da, sizlar nima qilasiz? Kartochka artish bilasizmi hech bo'lmasa? Hech bo'lmasa kartochka arting mana Alisher iltimosidan kejoni. Mana shu qo'lda pichoq va kartochka artib bering. Qani, bo'ldi, mana. Ko'rsin muxlislar, siz ishlayotganingiz, mehnat qilayotganingizni bilsin. Tojib shukr boshligida Umar Ajab. Umar Ajab. Umar Ajab. Umar Ajab. Qovurancha qizartirib. Bu to'g'ri hozir pishirib olasizmi hammasini Tojib aka? Yo'q, pishirib olamiz. Olasizda qaytaring. Kartochkani suvda qaynatib olishimiz kerak.
Unda qaynatasiz. Tushatib, qaynatib olmayman bitta. Unda sosis, antta qovurchani oling. Oldin uni qaynatib olib, keyin qovurib olamiz. Ha, mana yengilik. Qarang, ana tojva shukurib, tovuqni qanotdan alohida qovurib turib, kartishkan suvda qaynatib turib, keyin qovurib olasiz. Qovurib olamiz. Na, birinchi marta eshitdim, qoyilman lekin. Kartishka nechta sizda? Kartishka chiqdi. Kartishka ikkita dona chiqdi-yu, lekin bir taomga yetadi. Yetadi. Yetadi, ha. Ana, tuzlanyapti. Juda ajoyib. Xurshid, siz shaxsan uyda bo'lganingizda nima taomni tayyorlaysiz? O'zingiz yaxshi ko'rib tayyorlaydigan taom. O'zingiz mazza qilib tayyorlaydigan taom nima? Mazza qilib ovqat qilasiz, uyda o'tirib olib. Osh. Osh. Yaxshi ko'rgan taomingiz ham osh. Mana Alisher, Alisherkingiz bilarkan kartishka. Mana qolqon. Alisherni qo'shig'ini qazi tariqasida o'rgandim-da. Yaxshilik ketdim. Yaqinlik. Ali, qo'shig'im bor-ish. Yomon qo'rqdimmi? Yomon qo'rqdim-a. Yomon qo'rdimmi? Men yoqtirish qo'shig'ini o'zgartirganman. Shuni shuni xirg'oy qilib beramiz. Boshlanishi men boshlab beraman. Qolganini Alisher davom ettiradi. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli oshxona qarorlar ko'rsatuvini aziz muxlislar, tojva shukur Umar Shamsiyev. Zot jonli ijro. Eshitinglar. Yorim meni aylabon g'arib yukka kiyib o'tdi jimjima. Yashang. Uyiga borib keldi semirib. Yomon qo'rqdim, yomon qo'rqdim. Yana bir marta qaytaraman. Yorim meni aylabon g'arib yukka kiyib o'tdi jimjima. Uyiga borib keldi semirib. Yomon qo'rqdim, yomon qo'rqdim. Jonim desam erkalab suyib, quvonardi baxtidan to'yib. Jonim desam erkalab suyib, quvonardi baxtidan to'yib. Endi o'tar qovog'im uyib. Yomon qo'rqdim, yomon qo'rqdim. Endi o'tar qovog'im uyib. Yomon qo'rqdim, yomon qo'rqdim. Mana nima deganman shu yerda, bilasizmi? Endi o'tar qorinni qo'yib, yomon qo'rqdim, yomon qo'rqdim. Xalqona, xalqona o'zgarish bo'ldi. Ha, endi o'zgartirib olganmiz. Zo'r chiqqan shu ashkez Alisher. Alisher hammasi shunday zo'r. Xo'p, Xurshidjon, nima bo'lyapti go'shtlarimiz? Qovurilyaptimi? Bunga piyoz tashlamaysizlar, shunda o'zini qovuryapsizlar. Ali, tashlasa kerak, piyoz tashla. İşte o'g'ilni Toshkentga kelib, restoran kirishda ovqatlangan edi. Eshitasizlarmi, Umarjon? Restoranga ovqatlanishdi, endi qorin to'yib. Altasi tarmish. Afsan, afsan debdi. Bizga tez subochistga olib kering, sekin sizmadan ush. Men bo'ldi, o'rta boshim yemayman, qornim to'ydirib shu oxiriga. Uzbekistonga ham yesa kerak deb o'ylagandi. Xo'p, kartishkan. Umar Shamsiy. Ha. Juda juda ajoyib, ajoyib. Kartishkan qaynatdi, mana piyozni artyaptilar. Bu tovuq kuyib ketmasin yana, hoji aka? Yo, yo, yo. Kuymaydimi? Bor, ozgina. Buni kuydirasizmi, Xurshid? Yo, qizartiraman. Qizartir, kuydirmay. Yo. Bo'ldi, kuymasin. Kuyib qolsa hech narsa qilmaydi. Hayotda kuymasangiz bo'ldi aka. Ha. Go'sht kuygan ishlar. Tush kerak bo'lsa men o'taman. Nima nima qilaman? Umarjon. Ha. Ha. Piyoza artyapsiz. Yashang. Unaqini moshxo'r tayyorlayman deng uyda. Moshxo'rni qilganman, bilmadim. Yaxshi. Kelin poshsha umr yo'ldoshingiz eng shirin ovqatlari qaysi biri? Ko'p ovqatlanish shirin qiladi. Hamma ovqati biladimi kelin? Ha. Ustov ketgan bilan. Oxirgi ijodlaringizdan men ko'rib qoldim klipni. Nima qo'shiq edi shu? Erka toyimsan. Ana, bitta xirgoy bo'lsa shu erka toyimsan. Ko'zlari moviy, so'zlari oddiy, ko'kdagi oyimsan. Nozlari go'zal, o'zlari asal, erka toyimsan. Ko'zlari moviy, so'zlari oddiy, ko'kdagi oyimsan. Nozlari go'zal, o'zlari asal, erka toyimsan. Yashang, erkalaming, piyoz qiling, piyoz qiling. Ha, bo'ldi, bo'ldi, yashang, piyoz qiling. Hoji akamiz mana tovuq qanotlari pishib, ashula, ashula. Menimcha bu oxirida yana dimlanadimi? Yo, bo'ldi, pishdimi? Dimlanadi. Hali pishmadimi? Endi tovuqga pishmadi. Shuncha naqa bo'ladi to'g'ri. Juda zarli. Restoran kirishib, hoji aka, restoranda to'rt kishi, to'rtta og'ayni kiribdi, o'tirib, endi menyu zakaz qilish kerak, ovqat yonligida bir beshta bola o'tirgan, beshta og'aynilar. Chaqirishdi, bizni besh kishimiz, bizga beshta feks bering hammamizga debdi. Beshta feks. Tali to'rttasi o'tirgan, bittasi o'tirgan. Bizga nima bo'lsa, bizga to'rt feks bering demish og'ari. Yaxshi, juda chiroyli ish jarayoni, juda chiroyli ketyapti. Alisher maqa faqat siz mehr berib turibsiz hozir go'shtiga. Men sezyapman shuni. Mana siz qarab turibsiz-ku, go'sht pishyapti-da, qanaqadir.
سال کویز آب کشید گوش کیپ کتی دوباره کنات کنیم خورشید کلی بوده ابتدی از ایجاد نیه خورشید نه ایجاد داره میشه پاسیف هم فیل آدم رچوار کشته یه تب چکش باشته دلی سال تخت پال دلی سبب نه ولی یعنی عائلی بوده عزتی بوده حیات تگی بنا که جدی خدم لدان کی مار بود تخرگ آخر بیاس نه بر تو قطع بر هجران من هتن میکنم چلا کوکسون گه ساغن چین سن چلا هجران من هتن میکنم چلا کوکسون گه ساغن چین سن چلا ایلک اوچراشکن پیتمز دک آسمانلردن یامغر تامچلا کاری کنه کاموازو بار بریه Qumsat çaraz közeyinle, şirin şirin sözeyinle Sağınıp geldim bana, yalgızım dur uzeyinle Qumsat çaraz közeyinle, şirin şirin sözeyinle Tingleşke geldim bana, sevdim degen sözeyinle O kaki kırışki geldim bana, şirin şirin tamamım değil, böyle geldim kem Hadi be, hah, oh Bak, kurma dizler bana kuruştu diyek, Alişer ülkeler kuş kavuruştu. Rengi tüştüden tülle rengi kırıldı, yani cüde çırali. Kamu namını mı koymadısın, öyle değil mi? Faiz kovar. Vay! Balan, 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 Umar Can! Balan, balan, ah! Demek bunların faiz kebap, bunların ki Umar Acar. Umar Acar, ya kuruştu faiz kebap olsun. Ha, bu, kuruştu faiz kebap. Yani her halde haraç durduk ki ben gülkemem. Ha, ha, bu oldu, ha. بول سیزیکی فیض ده بونی خورشید فیض کباب علیشیر فیض باشی دیگه ده Hürmet Aslı Maşibiler iş cereyanı cüde kızgın tarzda ot yaptı. Yek, Alişer Fayez kolu kapkır alıp, baklacan kovur yaptı. Hani bölerken Alişer, bana şimdi nakılıp, sekin sekin organiz. Ha, hani şu? Ha, bir yerde. Aslı kerçenin kovur koydu ilan. Tamam, az yaptırış ki, hareket kaldı. Umar acab bu muydu beni? Neye ki, hemen arası aralaşı vattı. Hürmet Aslı'lar, kuruştu eşliğin ama, Tacıva Şükür Umar Şamsiyev tamamen namı özgardı. Özgardı. چونکی بکر جرآن کورلو هست، کارچکی هم بار، پوگوشی هم بار، بالگر کلمپی هم باره. جدی چرال تام. سید اوزگارشیم، مشاهده شما خورشید فایس تام لرمه. آها. کی پیت تالس من؟ آبدان کیدر ولس من یا کی؟ مادر. نمادیست شودی؟ نمادیست شو. راجو که علیشت بازار ده، با آنهاان کوکت سات وترسه، بریت کلر میشته هر کنن. میسم بیلر میشته؟ ریدیسکو مثلا کیتارمش یعنی کیتارمش یعنی میسی بیاره ریدیسکو مثلا کیتارمش بر اون مدت شو وقت تکرار نمیده اون بر انسی که یعنی میسی بیاره کی توسط حالی خاله توت بله توت خودش شد نه خاله پیش نیمه خاله خواستیس خازر نمیگه بو میسی بیاره وقتی ریدیسکو مثلا کیت وقت دوست داری سیس کریه ها سه خاله نمی دونیش بله ریدیسکو نرخ کوتاه نده بریاری میسی بول در میشه بخاله جان کیت واسه نیه نه ریدیسکو کشید دیگم عرشیر خالتیه دش بقره جانگیر چون اکیل که در نمیده قواصل ایک کلوی ایلی بقره جانه دیده چوار بشوارت خورمه دستانش بیلیلر ایش جرایر قزن ترزه وای بلغره هم قورن کم بوزن یعنی بونو مزرسه بو یادا قالشنه یتمیسه همه ازن خوشکار روگنز در اکتا آقاین بلا تستو اترسه تسن خرماقی بلا ایلنید دی بلا شون جده تپرش دیدی اندی تس اکینسی قلب آقا نمکنم زین تپرش دو هاتوید اکینسی جنی مزم ده قلب ترو منو ها سود بو گل درمز درمش آقا دمت درم عزیزلر قلیم علیشیر فیض بقل جانن شکر میخر بلن خور یادت میخر بیاریم لیکن علیشیر من کنسرت بیاریز علیشیر فیض جده چرالی کنسرت خویده لی من اوزم شخصا گواه بولدم آیل مزمدم جده مزقل دیگ چون کنسرت ده علیشیر هر هیچ مقمه این شکلی تماشا بیلی بلن ملاقات بلو قشق یدت سوزنی کم یازدی منو سوزانه خشنو درویش میدن برگلیده برگلیده یخش ایجاد کارو که همز بیت تشون این زور جای نیت بیارین نگاخ اینگز برگب تا این زور کنسیز اشتی خوشغ ایتسم خوشغم گه جور بولسیز
olqishlashni hammadan ham zo'r bilasiz. Milliy qilib aytsam agar ayvondagilar, ovozingiz eshitilmadi balkondagilar. Ammar. Ko'ngil yaqin ora uzoq qandoq yetay. Ana. Sizni asl ta'rifingiz o'zim aytay. Ana o. Ko'ngil yaqin ora uzoq qandoq yetay. Yashay. Sog'inganim xumorini bosmoq uchun qo'limdagi mehribonni sizga tutay. Ey, hozir bo'ling. Ketmang ayvondagilar, dob desa ham yarashadi balkondagilar. Vaa, ana baqlajon juda bir ajoyib qizarib lekin. Alisher Fayz va nihoyat qo'llarga kapgir olib, mana baqlajonni o'zlari pishirdilar shaxsan. Ana Toji va Shukurov qozonga bosdilar piyoz kartishkalarini. Baqlajon ham tashlaysizmi? Endi hozir baqlajonlarni tashlasangiz sal achiydi-ku, lekin o'zini shundoqlikcha qolishi yaxshi. Xo'p bo'ladi, xo'p. Men o'zingiz bilasiz, men o'rgatish yo'q. Juda chiroyli qovurilyapti, mana qarang, ha. Jarayon. Mana bu yerda qozoni dimlanib. Aziz tomoshabinlar, lekin Xurshid Fayz qozon qobi juda chiroyli tarzda tayyorlanib ko'rishyapti. Bu yerda Umar gumma, haqiqatda gumma bo'lib qolyapti ovqat. Nega bilmadim lekin. Xo'p, hurmatli azizlar, mana bu yerda taomlarimiz tayyor bo'lib qoldi. Xurshid Fayz qobobi tayyor bo'lyapti va bu yerda Umar taomi ham tayyor bo'lyapti. Demak, yana 5 daqiqadan keyin taomlarni suzamiz, dasturxonga tortamiz. Qani marhamat. Hurmatli azizlar, ajoyib taomlarimiz tayyor bo'ldi va buni dasturxonga qo'yib ko'rsatdim. Hayır.